Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Preseptimiz 100% bitdi. Bu preseptimiz razmeri 1.90 ga 3.5 metr. Bu preseptimiz Vohaga, Surxondaryoga. Balonlarimiz 15, risollarimiz traktor risolidan. O'rtadagi o'qlari ratsiyaga bir o'ytirbadan. Aylanadigan qaychisi traktor tilashkasini qaychisidan. Balonlar 15 koboltdan chiqqan, Gentradan chiqqan, o'sha Nexiyadan chiqqan 15 balonlar tushiradi. Diska 20 tur bo'lgan ekan. Bu preseptimiz arqasidagi mol chiqadigan joyi 1.5 metr bo'ldi. O'sha akamiz zakasiga qarab yasab berdik. Elektromontajlargacha tayyor bo'ldi. Panjarasining balandligi 1 metr, bortining balandligi 40 sm. Tegidagi pollari kantinlarda polidan. Orqadagi mol chiqadigan joyi ham kantinlarda polidan bo'ldi. Hozir buni ham sizlarga ochib ko'rsatib beramiz. Qanday ochiladi, qanday qo'yiladi. Shularni ham bemalol bir kishi açıp yapıp sabılı vuradı. Şimdi bu persepke mol şimdi 15'te 16'ta sıkadı. Bemalol. Joylaş yakarıp. On tam aldı. Bemalol op gitsen bol vuradı. Meydara obası köprak sıkadı. Az orqasini ochib ko'rsatib beraman sizlarga. Ochilgan holati 1.5 metr bo'lsin deganining sababi endi kichkina mini traktorchalar, patapat traktorchalar bemalol sig'ish uchun 1.5 metr bo'ldi. Shunda bemalol chiqib o'sha mini traktorlar ham sig'iveradi buning ichiga. Materiallarimiz hammasi kontener materialdan bo'ldi. Kontener pollari ham yaxshi holatda. Anchal xizmat qiladigan pollardan. Tunga qiziq bo'lsa zakat bo'yicha sizlarga. Nomerlarimiz 94lik 684 6601, 93lik 701 2204, 99lik 970 2204. 99'lik 364 82 11. Elektromontajlar ham bo'ldi, buni ham yoqib ko'rsatib beramiz. Tormozlari podpalnik. Bunisi pavorotlari. Ikkalasini baravar ulaganligimiz uchun ikkala chiroq ham baravar yonyapti. Addilni addilni yonadi bu narsalar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on.